Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fe lâ mudille leh ve men yudlilhu fe lâ hâdiye leh. Ve neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûlüh. Emmâ ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtüh. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sîretlerini okşaydığı keyingi dersimizi başlayalım. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem 12 yaş yetkenede amakisi Abu Talib Şam'a ticaret bilen seferge çıkışlığını niyet kıldı. Bundan haber topgan Nabi sallallahu aleyhi ve sellem özünü hem amakisi bilen barışlığını Abu Talib'den talep kıldı. Avvaliga Abu Talib kömmedi, lekin ahir alıp gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatı da birinci mertte Mekke'nin taşkarısına sefer kıldı. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem Nabi sallallahu aleyhi ve sellem birle ketketken bana şu kervan Şam'a yakınlaşken de bana Busra degen cahaya tohtaştı. Bu yerde Nasraniler'in ibadethanesi bu arada. Bana dirdim namlanadı. Bu dirde rahiblar bir neçe il taşkar geçmezden ana şöyle yemağı içmağı şu yerde bulup ibadetini kılışardı. Bu dirinin aldıdan Kureyş'in başka kervanları hem tez tez tutturardı. Kervandakilerini bu dirdeki adamlar bilen, Çerkeoğlu'daki adamlar bilen işi yok idi. Çerkeoğlu'da ileride kervanda adamlar bilen işi yok idi. Lekin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birlikteyken kervan. Bana şu çok yakınlaşken de rahiplerinin kattası bugün bu hayra isimli kişi kervanını küzetti de onlarını gelip tohtaşta gibi küttü. Tohtagenlerden ki özünü kol asıdığı kişilerge katta bir avukat tayyeliler mihman kılamız bulardı. Sonra ana şu karavanda kegen kişilerini aldı gibi bağırıp durup sizlerine hemelerde beni mehman geçerim ben, benim mehmanım böyle. Bu hayranın bunda yakılışı gibi sebebi şuydu ki karavan onlarını aldı yakalaşıp gelirken de bu karavanın üstü de aftadan tosu onlarını salkın kılıp bulut gelirdi. Bana şu neseden tacüblendi de onlarını neme sebepten bulut salkınlatırken de yine bulmakçı olup avukat kıldı. Karavanda kegen kişilerini hemmesi bu hayranı ziyafatiga kelishdi. Fakat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yosh bola bo'lganligi uchun, eng yoshi kichkina kishi bo'lganligi uchun yuklariga qarab turishlikka qoldirib kelishgan edi. Mehmonlar kelishdi. Ovqatlanib o'tirgan holatlarida Buhayro u kishilarni har bittasini oldiga kelib, tikilib, hammasini bir qator ko'zdan kechirib bo'lganidan keyin so'radi. Bu sizlar bilan kelgan odamlarning hammasi shu yerdami? Yoki birorta odam qoldimi tashqarida? Yani istegen narsasını top olmadı. Şunda ular hammamız keldik. Fakat bitti kiçkine balamızı ana şu yükleri de karab durganı kaldırıp geldiydi. Kervandaki genlerden bir ayetti ki yetim balanı taşkarıya koyup özümüz avukatlarını yapmaz mı? Demeye biz yaş kalmasak hem bizde. Yürüp varıp Peygamber Aleyhisselam'a yapıp gelişti. Bu hayra Peygamberimizi körgen eden ki isteyekken kişisi şu ekene yine düşündü. Resulullah Aleyhisselam yüzüğe karar uzak küzetti. Hem de Peygamber Aleyhisselam'ı ahvalları hakkında soruştu başlardı. Nimelerde öyleydi, nimelerde köredi, tüşleri de nimelerde köredi. Sonra Buhayra Peygamberimiz Aleyhisselam o katlarına oturarken Nebi Aleyhisselam'ın yüzüğe karab durup ey bola dedi, men senden saval sorayım ben. Lat ve Uzza'nın hürmeti, Lat ve Uzza'nın ortaya koyup sorayım ben, doğru cevap ver dedi. Lat ve Uzza mana bilamiz, müşriklerini, Kureyş müşriklerini sığınadığın butlarını etti. Buhayra ularga iman keltirmeydi. Lekin nima uchun şu sözü ayti yaptı? Çünkü mana şu Kureyş'te ortasında Lat ve Uzza'nı ortaya koyup kasam içip yapılsa, kasam ötkür boladı. Lekin mana şu ikide butunu ortaya koyup durup sorarsa, cevap verirken adam doğru cevap veriş gerekir. 12'ye girgen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki, Lat bilan Uzza'nı ortaya koyup soramadı. Allah'a kasam ki, hayatımda bu ikisini yaman körgendek, başka hiç nesini yaman körgenmezmem dedi. Kureyş, Lat bilan Uzza'ya sığıngan, müşrik kabile bol şey karamazdan, Peygamberimiz birar madde butlarga sığınmagan idi, sanamlarga sacda kılmagan idi. Bu Allah Teala'nı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e kürsetken izzet ikramı idi. Bunu hiç kim örgütkenmez Peygamberimizge. Allah Teala'nın inamı idi. Bu hayra, bundan hem hayran buldu da, bundan ben senden Allah'ın namını ortaya koyup sorayım ben dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın namını bulsa sorar dedi.
Savollarını tüketip bo'yanidan keyin Buhayro keçide küregini atçı bir körüp koyalı küregini dedi. Peygamberliği halini körmakçı bo'yanidi. Küregideki peygamber halini Buhayro körgeniden keyin Abu Talib ki karab durup bu bala kim buladı senge dedi. Abu Talib oğlum derdi. Çünkü yakış görerdi. Oğlu deyip çakırardı. Meni oğlum doğdu. Rahatsız etmediydi. Bu alamatlarga qaraganda bu balanın ota-onasi yo'q bo'lish kerak. Ya'ni Alloh taolo Qur'onda aytgandek, ahli kitoblar ey Muhammad alayhisalom sizni o'g'il farzandlarini tanigandek tanidi deganda. Alomatlaridan taniyaptiki payg'ambarligini. Alomatlaridan bilyaptiki otasi yo'q bo'lishligini. Shunda Abu Talib to'g'ri aytding dedi. Bu meni jiyanim bo'ladi. Mana endi to'g'ri aytding dedi Buxoro. Abu Talibga Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni Shomga olib bormasligini Buxoro tavsiya qilib aytdi. Shomga olib borma. Agar olib borsang, yahudiylar tanib qoladi. Agar tanib qolsa, o'ldirib qo'yishadi. Abu Talib bu so'zdan xavotirga tushdi. O'zi qaytib ketmadi, lekin payg'ambarimizni bir kishiga qo'shib Makkaga qaytarib yubordi. Payg'ambarimizni yoshligida ko'rilgan mana shunday bir alomatlaridan yana biri shuki, ahlul farosa. Ahli farosa deb bu shuni bir ilm ekanki, odamni yuzidagi alomatlarga qarab turib, bu odamni kelajagi haqida bir xabar berishlik. Bu sehr yoki baxshilik emas. Buni ilmligini bitta dalili Imom Shofiy rahmatullohi alayh mana shu ilmni o'rganishlik uchun 5 yil umrini sarflagan. Ahli farosa deydi bularni. Odam yuziga qarab turib, bu kishini kelajakda kutib turgan narsalar aytib beradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana hijratning 9-yilida qabilalar Nabi sollallohu alayhi vasallamga to'p to'p bo'lib kelib iymon keltirishdi. Omul vufud, vaqtlar yili deyiladi. Shunda Yamandan mana Uzdan Banu Sa'd ibn Bakr qabilasidan bitta odam elchi bo'lib keldi. Ya'ni har birta qabiladan 10 ta 20 ta odam kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kalima keltirib ketsa, bu Banu Sa'd ibn Bakr qabilasi bitta kishini jo'natgan. Bu Zumom ibn Sa'laba. Zumom ibn Sa'laba mana shu ahli farosalardan edi. Bu qabila Zumom ibn Sa'labaga aytdiki, "Sen bor. Ana shu Muhammad ismli kishi bilan uchrash. Uni haqiqatan rost gapiryaptimi yoki kazzobmi? Shuni bilibki, seni gapinga qarab biz ish tutamiz." Ya'ni Zumom ibn Sa'laba ahli farosalardan bittasi hech qachon umrida xato qilmagan edi, adashmagan edi. Keldi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga kelib turib, "Kimlar Abdul Muttolibni bolasizlar?" dedi. Nabi sollallohu alayhi vasallam men dedilar. Ey Muhammad dedi Zumom ibn Sa'laba. Men sendan hozir bir qancha savollarni so'rayman. Qattiq qo'pol gap gapiraman, sabr qil. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam so'radi. Zumom ibn Sa'laba payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qarab turib, "Ey Muhammad, osmonlarni kim yaratgan?" dedi. Qanaqa savol edi. Payg'ambarimiz Alloh dedilar. Yerni tekis qilib kim yaratgan deb so'radi Zumom. Nabi sollallohu alayhi vasallam Alloh deb javob berdilar. Tog'larni yerga mustahkam qilib o'rnashtirgan kim deb so'raganida Nabi sollallohu alayhi vasallam Alloh dedilar. Shunda Zumom ibn Sa'laba osmonlarni ustunsiz yaratgan, yerni keng qilgan, tog'larni mustahkam qilib yaratgan Allohning nomini o'rtaga qo'yib so'rayman. Alloh seni payg'ambar qilib yubordimi dedi. Nabi sollallohu alayhi vasallam xotirjam turgan holatda ha dedilar. Shunda Nabi sollallohu alayhi vasallam yuzidagi alomatlarga qarab turib, yolg'onchi odam ikkilanadi, taraddudga tushadi, Allohga o'rtaga qo'yib so'raganda o'ylanadi. Payg'ambarimizdan mana shunday bir qattiq javobni eshitganidan keyin Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu annaka rasululloh dedi. Mana shu kishini shu taftishi bilan qabilasi iymonga keldi. Endi mana shunday ahli farosalardan bittasi payg'ambarimiz go'daylik paytida Makkaga keldi. Odamlar endi bolalarini olib keladi. Bolasini ko'rib bir kelajagidan xabar bersin, qanaqa inson bo'ladi, qanaqa bir imkoniyatlari bor. Abu Talib ham 12 yoki 13 ga kirgan jiyani Muhammad alayhisalomni haligi ahli farosani oldiga gapga qo'ydi. Haligi ahli farosa payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga ko'zi tushishligi bilan shunday qotib qoldi yuziga qarab. Uzoq tikilib turdi. Ya'ni unga qarab turib shashat aytib berardi boshqalarga. Lekin payg'ambarimizning yuzidagi alomatlariga qarab turib qotib qoldi. Uzoq tikilib turganidan Abu Talib xavotirga tushib qoldi.
Sonra haligi ahli farosi bo'lgan kishi bir narsaga chalqdida, yon boshiga qarab u bo'qiyunicha ko'rmay turganida Abu Tolib jiyanini shart olib mana qiz jo'natib yubordi. Hali ahli farosi qarasa, joyida hali bola yo'q. "Ey, qani men hozirgi bola?" dedi. Abu Tolib indamadi, qo'rqdi. Chunki u tikilib qarashligidan qo'rqqan edi. "Ey, qani hozirgi bola? Allohga qasam, kelajagi buyuk inson bo'ladi bu odam. Qani olib kelinglar?" dedi, lekin Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam amakisi olib kelmadi. Bu ham payg'ambarimizning yoshligida ko'rilgan ba'zi alomatlardan edi. Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni jamiyki yomonliklardan saqladi, o'zi tarbiya qildi. U zotni faqat butlarga sig'inishlikdan emas, odatda Quraysh qilishlikka odatlanib qolgan mayda ishlardan ham Alloh saqlagan bo'ldi. Toki payg'ambarimizga keyinchalik ta'na bo'lmasin bu narsa. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hech qachon yolg'on gapirmaganlar. Hech qachon ma'siyat majlisiga, raqs va musiqaga guvoh bo'lmaganlar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ana shu yoshlik vaqtida qo'y boqib yurarkanlar, o'zining hamrohiga qo'y boqib yurgan sheriga aytdiki, ya'ni shu qo'y boqilayotgan joydan yaqinroq bir joyda to'y bo'layotgan bo'ladi. Musiqaning ovozi keladi. Hamrohiga aytadi, men umrimda shu bir to'yni musiqaga guvoh bo'lgan emasman. Qo'ylarimga qarab tursiz, men borib bir tomosha qilib kelaman musiqani dedi. Sheriga rozi bo'ldi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam to'y bo'layotgan joyga bordi, o'tirib quloq solmoqchi bo'lishiga Alloh taolo ko'ziga uyquni berib qo'ydi. To'y tugab, opto qizdirib payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni qizitib olgach uxladida, issiqdan uyg'onib ketdi. To'y tugagan edi, qaytib bordi. Eshitdi. Ertasi kuni yana xuddi o'sha holat, yana to'y bo'lyapti. Yana sheriga aytilarki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam, men kecha uxlab qolgan, bugun ham qarab tursangiz, borib to'yni ko'rib kelsam. Sheriga rozi bo'ldi, yana kechagi holat takrorlandi. Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni odatda Quraysh qilib o'rganib qolgan ishlarni qilishidan ham saqlab qo'ygan edi. Shuning uchun yoshlar agar yoshligimizda shunday bir ma'siyatlardan Alloh taolo saqlab qo'ygan bo'lsa, aroq majlislarini ko'rganda nafratlanadigan bo'lsak, gunoh ma'siyat bo'ladigan joylarda o'tirishdan hazar qilayotgan bo'lsak, bu bizning zo'rligimiz emas. Alloh subhanahu va taoloni bergan marhamati bizga berib tushunasan, Allohga hamdlar aytaylik. Xuddi shu vaqtda o'zida kimdir kazinoda o'tiribdi, kimdir aroq ichyapti o'tirib, kimdir qandaydir ma'siyat qilyapti. Endi siz bilan bizni mana shu joyga olib kelib qo'ygan kim? Alloh yaxshi ko'rgan bandasini yoshligida nima qilar ekan? O'zi rozi bo'ladigan tomonga burib qo'yar ekan. Qiyomat kunida hech qanday soya bo'lmaydigan kunda 7 xil odam Alloh subhanahu va taoloning arshini soyasida o'tiradi. Shulardan bittasi yoshligida ibodat bilan o'tkazgan yigit deyiladi. Alloh taolo payg'ambarimizni ma'siyat ishlardan saqladi deb aytdik. Makka ahli uchun yalang'och bo'lishlik oddiy holat edi. Sababi. Birinchidan kiyim qimmat edi, ikkinchidan Makkaga kelib Ka'batullohni tavof qiladigan kishilar faqatgina Quraysh qabilasidan sotib olingan kiyim bilan qiladi degan hukm chiqargan edi Quraysh. Yani albatta uning iqtisodiy sababi bor. Nima qilish kerak? Ana shu matohlarini o'tkazish kerak. Endi kimi Qurayshdan kiyim sotib olishlikka puli bo'lmasa, yalang'och tavof qilsin degan. Kiyim olishga qodir emaslar, yalang'och tavof qilardi. Erkak, ayol. Shuning uchun yalang'och bo'lish Makka ahli uchun ko'proq uyat hisoblanmas edi. Quraysh og'ir ish mehnat qilsa, tosh tashishlik, tellashga o'xshagan ish qilsa, kiyimlarni yechib olardi, ya'ni issiqda osonroq ishlashdik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam amakilar bilan bir joyda tosh tashirgan amakilardan Zubayr aytdiki, "Ey jiyanim, agar mana bu ko'ynagingizni yechib turib, yelkangizga qo'yib olsangiz, taxlab turib, toshni yelkangizga qo'yganingizda sizga bir yumshoqroq bo'ladi" dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam rozi bo'ldilar-da, hattoki mana shu ustidagi ko'ynaklarni yechmoqchi bo'lib etagini shunday ushaganlarida hushidan ketib qoldilar. Hatto yarim yalang'ochan bo'lmadi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Bu Alloh taolaning saqlashligi. Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni buyuk adab bilan tarbiyaladi, adabladi. Abu Tolib
ne uyida Peygamberimiz yaşar. Mana bilamiz. Babası Abdulmuttolib vafot qilganda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yaşları 8 deydi. 8 yaşından Peygamberimiz Abu Talib'ni uyga o'tdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem odob ahloq, büyük ahloq egasi edi. Abu Talib kambag'al. 10 bolasi bo'lgan. Endi kambag'al odammi, ozgina ovqati dasturxonga qo'yilganda ovqat oz bo'lsa, bolalar ko'p bo'lsa, och bolalar ko'p bo'lsa, nima bo'ladi ovqat kelganda? Hujum bo'ladi. Hamma o'zini dasturxonga tashlagan paytda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam boshqalar qatori tashlanmasdilar. Bu Alloh taolaning bergan bir in'omi edi. Agar ulardan bir narsa qolsa yerdilar, agar bo'lmasa shu go'zal axloqi tufayli bir necha kun och qolib yurardilar. Abu Talib buni ko'rib turib, ovqat solishayotgan paytda jiyanimga alohida ishda solib qo'yinglar. Bu hammada qilmas. Bu och qolib ketadi, lekin qo'lini uzatmaydi derdi. Bu Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Alloh taolosi shunday bir hifz-i himoyasini saqlagan. Payg'ambarimiz yoshi 20 yetganida Fujor urushida qatnashdi. Fujor urushi bu urush qilishlik harom bo'lgan Ashhurul Hurum, harom oylarida qilingan urush Fujor urushi deyiladi. Mana ahli nasiylar deb turib, oxirgi darslarimizda gapirganmiz. Xavozim qabilasi Makkaga hujum qilganida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ana shu Makka mukarramani himoya qilib, o'zini qabiladoshlari bilan Fujor urushida qatnashgan edi. Himoyalanishi mumkin bu Ashhurul Hurumda bo'lgan jang, lekin hujum qilishli mumkin emas. Payg'ambarimiz urushni qanday bo'lishini, urushda qanaqa bir hiylalari bor, qanaqa bir taktikasi bor, o'zi ko'zi bilan ko'rib, o'zi qatnashdi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Payg'ambarimizni payg'ambar bo'lguchi bo'lgan hayotida yana bo'lgan bir ish bu xilful fuzul. Xilful fuzulda qatnashdi. Buni qissasi shuki, yamanlik bir savdogar kelib Makkada Os ibn Voilga, Amr ibn Os roziyallohu anhu otasi, Os ibn Voilga matohini o'tkizdi. Os ibn Voil makkalik, bu yamanlik kelgandi. Ertaga dedi, indinga dedi, xullas pulini bermadi. Yamanlik kishi Os ibn Voilga borib, haqqimni ber deganda, bermayman, bor, qo'lingdan kelgan ishni qil dedi. Musofir zulm ko'rdi, nima qiladi? Quraysh dorundan davlat jamlanib turgan paytida shunday kirdida to'planib turgan Qurayshga qarab turib, men zulm ko'rdim. Meni haqqimni bermadi. Agar sizlar shuni ko'rib turib indamasanglar, sizlar ham zolimsizlar, sheriksizlar zolimga. Butun arablar o'rtasida sizlarni sharmanda qilib, sizlar haqingizda yomon gap tarqataman degan ma'noda baytlar o'qidi. Quraysh arab qabilalarining ichidagi eng hurmatli qabilalardan. Sayyidlar haqida gap ketadi endi. Bu lozim bo'lmaydi bu Qurayshga. Shularning ichida 3-tasi turdi. Turib, Osirni voyildan haqqini undirib berishlikka va umuman Makkada kim zulm ko'rsa, kim haqqini olmayotgan bo'lsa, o'sha odamning haqqini olib berishlikka qasamyod ichdir 3 ta odam. U zulm ko'rgan Makkalik bo'ladimi, tashqaridan kelgan bo'ladimi, shuni haqqini undirib beramiz. Qilich bilan bo'lsa ham, qon bilan bo'lsa ham deb qasam ichdi. Ularga bir qancha odamlar qo'shildi. Mana shu uchala odamning ismi Fazil edi. Endi Xilful Fuzul deganda fazillarning qasamyodi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu Xilful Fuzulda qatnashganlar. Aytadilarki, jahiliyat davrida dedi Nabiy sollallohu alayhi vasallam, Xilful Fuzulga chaqirilgan edim. Agar hozir ham unga chaqirilsam, albatta unga ijobat qilaman dedi. Islomiy narsa emas bu. Lekin mana shunda mazlumni haqqini undirib berishlik, zulmni yo'lini to'sib qo'yishlik ma'nolari borligi uchun Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam meni chaqirsa deyapti, payg'ambar bo'lgandan keyin ham borib mazlumni haqqini olishga yordam beraman deyaptilar. Vaholanki bu islomiy narsa emas bu. Islomiy tashkilot emas bu. Yazid ibn Muoviya xalifa bo'lib turgan paytda Madinaning valisi Valid Husayd ibn Alini haqqini bermay qo'yadi. Ya'ni islomdan burun ham bo'lgan xilful fuzul, islomdan keyin ham turgan quvvati. Chunki adolatli narsa bo'lganligi uchun. Valid Husayn ibn Alini haqqini bermay qo'yganida Husayn aytdiki, "Ey Valid, agar haqqimni bermasang, xilful fuzulni chaqiraman" dedi. Buni eshitib turgan Abdulloh ibn Zubayr roziyallohu anhu aytdiki, "Agar xilful fuzulni chaqirsa" dedi, "men albatta labbay deb boraman, qilichimni sug'uraman. Yo haqqini berasan, yo sen bilan urushib o'lib ketaman" dedi. Valid uni haqqini qaytarib berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning
Hadice binti Huvaylid'ki uylanışlığı. Abdul-Uzza ibni Kusay ibni Kilab zürriyatından bo'lgan Hadice binti Huvaylid Mekke'nin sayyidelerden idi. Oqila, güzel, iffatli, boy, nasl nasabi nihoyatda bir oliy bo'lgan ayollardan edi. İki marta turmush qilgan, ikkala eri ham vafot etgan bo'ladi. 40 yoshdagi Hadicha binti Huvaylidga juda ko'p Makkaning sayyidlari, falon odamlari sovchi qo'yadi, lekin erga hojatim yo'q deb ularga rad javobini beradi. Hadicha shunday boy ediki, boyligi Qurayshning yurgizadigan tijoratiga barobar edi. Ya'ni hamma Qurayshning tijorati qancha bo'lsa, Hadijaning o'zining tijorati shuncha edi. Juda katta puli bor edi. Ayol kishi bo'lganligidan, iffatli, pokiza ayol bo'lganligidan bozorga chiqa olmasdilar. Aralasha olmasdi bozor ishlariga. Nima qilar edi? Erkaklar oralaridan omonatdorlik bilan tanilganlari bo'lsa, ularni chaqirib turib, pulini bir qismini berib tijoratga jo'natar edi. Ba'zilariga qilib kelgan ishi uchun xizmat haqi berardi, ba'zilarini foydasiga sherik qilardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning Qurayshning o'rtasida laqabi Sodiqul Amin, rostgo'y va ishonchli edi. Hech qachon payg'ambarimiz yolg'on gapirmaganlar. Umrida biror marta omonatdor edilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning mana shunday omonatdorligidan xabar topgan Hadicha binti Huvaylid chaqirib o'zini molini bir qismini berib Shomga tijorat qilib kelishini taklif qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hadichani mana shu taklifini qabul qilib Shomga chiqdi. Hadicha binti Huvaylid o'zini quli Maysarani payg'ambarimizga qo'shib hamroh qilib berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hech qachon buroni hisobidan kun kechirgan emaslar. 8 yasharligida qo'ydi haydashlikka qodir bo'lib kuch-quvvat to'plagan paytda amakisini yelkasida yuk bo'lib o'tirgan emaslar. 8 yoshidan 25 yoshigacha birodalar cho'ponlik qilganlar. Bu hayotini bir katta qismi. Yetimlikni ko'rdi. Burodiyda yashab ko'rdi. Cho'ponlikni ko'rdi. Endi savdogarlikni ko'ryapti. Adamiz payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hayoti bizga ibrat namuna deb. Har birta bosqichimizga ibrat ola olamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Shomga Maysara bilan safarga chiqdi. Maysara payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni ishlaridan nihoyatda bir taajjubga tushdi, lol qoldi. Birinchidan axloqidan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning axloqini Alloh taolo va innaka la ala xuluqin azim, buyuk axloq egasiz deyapti Alloh taolo. Odatda qul bilan xo'jayinlar yoki sayyidlar buyum bilan muomala qilganday qilishardi muomalani. Lekin payg'ambarimiz qul bilan qilgan muomalasidan hayron qoldi birinchidan. Shuning uchun payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning qo'lida qul bo'lib turgan keyinchalik Zayd ibn Xorisani otasi keldi Xorisa. Ey Muhammad, bu meni o'g'lim. Bu qul emas edi. Senga sotib olishibdi. Aytgan pulingni ayt, beraman, olib ketaman dedi. Payg'ambarimiz hali payg'ambar bo'lmay turib qilayotgan ishi birodarlar. Sotmayman dedi. Balki ixtiyorni beraman. Agar xohlasa Zayd sen bilan ketadi, xohlasa men bilan qoladi. Endi o'ylab ko'ring. Qul bo'lib sotilib ketgan bola otasi kelib ozod qilib olib ketay desa, kimni tanlaydi? Ey Zayd, bu kishini taniysanmi? Ha, bu kishi otam, bu kishi ham akam. Senga ixtiyorni berdim dedilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Xohla men bilan qol, xohla otang bilan ket dedi. Zayd ibn Xorisondan tanladi. Allohga qasamki, Muhammaddan ko'rgan muomala qilaman menga qila olmaydi dedi. Ey bola, esingni yig' qul bo'lib qolasanmi dedi. Muhammad bilan qolaman qul bo'lib bo'lsa ham dedi. Nimadan edi bu? Payg'ambarimizni go'zal mukarram axloq egasi ekanligidan quli ozod bo'lib ketishlik ixtiyor berilsa otasi bilan ketmay bu yerda qolyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Zaydni yetalab, otasini yetalab Ka'bani oldiga olib kelib turib, "Ey Quraysh, eshitinglar. Bugundan boshlab bu ozod meni o'g'lim. Mendan keyin menga merosxor bo'ladi." Shundan keyin otasi rozi bo'lib ketdi. Maysara mana shu muomalasidan hayron qoldi. Ikkinchidan Shomga borib kelgunga qadar bular yurgan karvon usti bulut yurdi. Bundan ham taajjubga tushdi. Shomga ketishlarida 12 yashar paytida Busrodan qaytib ketgan deb aytdik. Ana shu joyga yetdi. Karvon to'xtadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam borib bir daraxtning soyasiga o'tirdilar. Buxoro o'lgan edi endi.
Uni o'rnidagi boshqa rohib bu karvonni kuzatib, daraxtdagi bor o'tirgan kishini ko'rib turib aytdiki, Maysaradan bu kishi kim deb so'radi. Muhammad ibn Abdulloh falan falan. Qiziqib so'radi. Maysara hamma savollarga javob berib turib, rohibdan nimaga sinchiklab so'rab qoldingiz dedi. Aytdiki, bu daraxt tagiga nabi o'tirdi dedi. Chunki daraxtlar faqat nabiylarga egilib salom beradi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam daraxtdagi o'tirganlarida daraxt shoxlari shunday egib Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga salom qilib turgan edi. Bu barcha alomatlar bor edi avvalgi kitoblarda. Masalani yana hayron qilgan narsalardan bittasi shuki, payg'ambarimizni savdoda qilgan muomaladagi go'zallik axloqini ko'rdi. Odamlarga bo'lgan lutfi, kechirimliligi, zaif bechoralarga ko'rsatgan izzat-hurmatidan qoyil qoldi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lmaslaridan turib nima qilyaptilar? Muomalasidan qoyil. Odamlarning kelishligi ham nohaqda bir ko'p bo'ldi payg'ambarimizga sollallohu alayhi vasallam. Yana bitta qilgan ish shu bo'ldiki, Quraysh savdogarlari bir tomonlama tijorat qilishardi. Makkadan Shomga borib yoki Yamanga borib molini sotar edi, Makkaga pul olib kelardi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yangilikni kiritdilarda, oborib sotgan molini puliga qaytarib Makkaga yana mol olib keldi. Demak, foydasi odatda bo'ladigan foydadan bir necha barobar ko'p bo'lib ketdi. Va bir diniga xiyonat qilmasdan Hadijcha onamiz oldiga qo'ydi. 2 oyligida yetim. 6 yasharida bobosini qo'lida. 8 yasharida amakisini qo'lida. Cho'ponlik, faqirlik, kambag'allik, endi savdogarlik, boylik davri kelyapti. Hammasida payg'ambarimiz bir xil go'zal axloq egasi bo'lgan. Maysara hojasi Hadisha bint Huvaylidga yo'lda bo'lib o'tgan hamma narsani aytib berdi. Rohibning gapini, salqinni, muomalani, foydani. Hadisha onamiz payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga mana shu eshitgan narsalardan hayron bo'lib qiziqib qoldi. Va o'zi payg'ambarimizga sovchi qo'ydi. O'zini dugonasi Nafisa ismli ayolni sovchi qilib yubordi. Nafisa keldi, "Ey Muhammad, nimaga uylanmaysiz?" dedi. Faqirligimdan dedi. Faqirligim, pulim yo'q bo'lsa uylanardim. Agar sizga go'zal, nasl-nasabli, boy va iffatli ayol turmushga chiqishga rozi bo'lsa, qabul qilarmidingiz dedi. Payg'ambarimiz kim dedi? Hadijcha dedi. Hadijcha bint Huvaylida Makkani falon-falon kattakon zodagonlariga, kibor sayyidlarga yo'q deganda menga xo'p dermidi dedi. Halima aytdi, duyog'ini menga qo'yib bering. Qabul qilasizmi dedi? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qabul qilaman dedilar. Demak, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zi xaridor bo'lmagan ekan birodarlar. Hadijcha onamiz xaridor bo'lgan ekan. Shunda Hadijcha onamiz yoshi 40 da, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yoshi 25 dedi. 15 yosh o'zidan katta ayolga Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam axloqidan hech qanaqa bir ta'na topa olmaydi dinimizning dushmanlari. Faqat xotinining soni 9 ta, 4 tadan oshiqcha bo'lganligini mana shu ayib deb bilishadi-da, shundan payg'ambarimizga bir malomat ta'na, tuhmat yetkazmoqchi bo'lishadi. Mana eshitib turaylik. Payg'ambarimizning ko'p xotinlilik masalasi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hadijcha bint Huvaylidning taklifini amakalar bilan maslahat qildi, ular rozi bo'lishdi. Hamda Hamza va Abu Tolib Hadijchaning amakisini o'g'li Varaqa ibn Nafaldan Hadijcha onamizni qo'lini so'rab sovchilik qilib borishdi. Hadijcha onamizning mahriga 20 ta tuya belgilandi. Mahrini 20 ta tuyani payg'ambarimiz amakilariga yordam berib to'lashdi. Faqir. Nikoh xutbasini Abu Tolib o'qdi. Bu nikoh eng afzal nikoh, eng sharafli nikoh bo'ldi. Hadijcha roziyallohu anhuning vafotigacha payg'ambarimiz bilan Hadijcha onamizning turmushi 25 yil davom etdi. 25 yil payg'ambarimiz Hadijcha onamizning ustiga xotin olgani yo'q. Biz payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni mukammal axloq egasi deb qaytib-qaytib aytyapmiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga g'arb sharshunoslari, yahudlar va islom diniga dushman bo'lgan kishilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan ayib qidirib ko'p xotinlik bo'lganligini ayb deyishadi. Yahudlarga aytadigan gapimiz shuki, biz ham payg'ambar deb ishonadigan Davud va Sulaymon alayhissalomlar, yahudiy payg'ambarlar nechtadan xotini bo'lgan? 70 tadan, 100 tadan xotini bo'lgan paytda u payg'ambarlarda avvalgi oxirgi payg'ambarlarda eng afzal bo'lgan Muhammad alayhissalomning 9 ta xotini bo'lsa nima bo'ldi? Nima? Yahudiy bo'lgan payg'ambarga 70 ta, 90, 100 ta mumkin u, payg'ambarimizga mumkin emasmi?
Endi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bu holati u kishi qanchalik oliy janob, oliy axloq egasi, ruh va qalbi pok inson ekanligini bilishimiz mumkin. Agar Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dinimizni dushmanlari xotinvozda ekanda, xotinvoz bo'lganida birodarlar 25 ga kirgan yigit 40 ga kirgan ayolga uylanmaydi. 25 yil umrini bitta o'zidan 15 yosh katta ayol bilan o'tkazmaydi. Qo'liga dunyo tushganidan keyin ikkinchi xotinni olishi mumkin edi, cho'ri sotib olishi mumkin edi. Qurayshda bu oddiy narsa edi. Hammada ikkitadan uchtadan edi. Agar payg'ambarimiz shahvat kishisi bo'lganida qiz bolaga uylansa kerak edi. Dunyosi ko'paygandan keyin Hadijcha onamiz ustiga uylansa kerak edi. Bu payg'ambarimiz bu narsalarga qaramaganligi, balki Hadijcha onamizning nasl nasabini balatligi, sharafini yuksakligi uylagan emasmidi? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga tan otadiganlar aytadilarki, Hadijchaning puliga qiziqib uylandi Muhammad deb ko'rishadi. Birodarlar, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hadijcha onamizga uylangandan keyinchi birodarlar, Hadijcha onamizning puli payg'ambarimizga qolmagan. Payg'ambarimiz avvalgi tijorat qilganidaqa bir qism pulini olib yana tijorat bilan shug'ullangan, qonini o'zini mehnati bilan boqqan, xotinni hisobidan kun ko'rmagan. Xotinvozlaganlarga javob bo'yaydi. Puliga qizib uylanganlar deganlarga javob bu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga vahiy kelganidan keyin aytgan Hadijcha onamiz: "Ya Rasululloh, endi dunyoni tijoratda g'amini qilmang. Meni nimam bo'lsa Alloh yo'lida fido dedi." Bu degani shu paytgacha payg'ambarimiz o'zi pul topib yashayotgani. Demak, payg'ambarimizga hech qanaqa ta'na ma'lumot ota olmaydi bu dushmandan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam agar xotinvoz bo'lganida 25 bilan 50 yosh, ya'ni Hadijcha onamiz bilan yashagan muddati 25 yil bo'ladigan bo'lsa, 25 bilan 50 yoshda erkak kishini xotinlarda ko'paytirishiga bo'lgan rag'bat kuchayadi. Ayni shu vaqtda payg'ambarimiz bitta ayol bilan o'tyapti. Bu ham buyuk inson ekanligiga dalil emasmi birodarlar? Qurayshni 2-3 ta olishlik oddiy deb aytdik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam agar uylanaman desa, kimlar qizini bermasdi? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uylangan ayollarning ichida faqat Oyisha onamiz qiz bola bo'lgan. Endi boshqa ayollarga kelsak, Alloh taolaning hukmi bo'lgan uylanishlik. Yoki Oyisha roziyallohu anhaga uylanishligi Abu Bakrni sha'nini yuksaltirish uchun sahobalar orasida. Umar ibn Xattobning qizi Hafsaga uylanishligi Umar ibn Xattobni manzilatini ko'tarish uchun. Yoki biror-bir qabiladan uylangan bo'lsa, shu qabila bilan muomalani yaxshilash uchun uylangan edi. Endi hammasi juvonida qarab qo'ying. Bitta Oyisha onamiz qiz bola bo'lgan. Uylangan ayollardan Ummu Saloma onamiz. Kampir bo'lgan. Bolalari ko'p bo'lgan. Vafot etgan Abu Salamani yetimlarni parvarishi uchun payg'ambarimiz Ummu Saloma onamizga o'zi sovchi qo'yganida, "Ya Rasululloh, men qari ayolman" dedi. Bolalarim ko'p, yetimlarim ko'p dedi. Ikkinchisiga uylanib sunnat deganlar eshitib tursin. Kim uylanyapti? Yetimlarni rohish uchun kampirga. Yetimlaringiz Allohga havola dedi. "Ya Rasululloh, men rashqchiman" deganida, "Rashqingizni Alloh davolaydi, duo qilamiz" dedi. Agar payg'ambarimiz shahvat kishisi bo'lganida naq qiz bolaga uylanmasmidi? Kimlar payg'ambarimizga qizlarni bermasdi? Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar, qiyomat kunida har qanday qarindosh urug'chilik, qudandachilik uziladi. Faqat meni qudandachiligim uzilmaydi. Men tortaman o'zimni ular bilan degan jannatga. Demak birodarlar, xulosa yasaydigan bo'lsak, payg'ambarimizga shahvat kishisi, nafsini orqasidan ketgan, shahvatiga qul bo'lgan kishi deyotgan dushmanlar islom dushmanlari. Yaxshilab esib qo'ysinchiki, agar payg'ambarimizni boshqa joyda aybi yo'q o'zi. Agar shuni ayb deb o'ylashayotgan bo'lsa, eshitib qo'ysin. Mana shu tomoni payg'ambarimiz naqadar buyuk inson ekanligiga dalil bo'ladi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.